Assalomu alaykum, qadrli teletomoshabinlar. Qiz bola otasiga qarab bo'lajak turmush o'rtog'ini tasavvur qiladi. Ota yaxshi bo'lsa, ko'p-ko'p orzular qiladi. Aksincha bo'lsa, maishatga berilgan, ayolni xo'rlaydigan erkak bo'lsa, ish qilib otamga o'xshagan er uchramasin deb hayiqadi. Afsuski, ana shunday qizlar qochgan narsasiga duch kelib qoladi. Voy, mashhura, yaxshi keldingmi? Ha, rahmat. Kecha kelmaganingga rosa xavotir oldim. Voy, kechirasiz, ishlarim ko'p edi. Xo'jayindan ruxsat so'raganmi? Kecha seni bitta ayol so'rab keldi. Kim aka? Ismini Hafiza deb dedi. Aka, oldin ko'rmaganman. A, birorta mijozimizdir-da. Billa yashaganmiz dedi u. 40-50 yoshli atrofidagi ayol edi. Bitta uyda yashaganmiz dedi, shunisiga tushunmadim. Bitta uyda yashaganmiz. Ismini nima deding? Hafiza opa. Hay, mana ishlarimni qilay, tezroq. Nima ishi bor ekan u xotinda bu yerda? Endi esiga tushib qoldimmi? Yo bironta muammo bo'ldimikin yana? Nimadir bo'lgan aniq. Bo'lmasam bu xotin mani bu yergacha qidirib kelmasdi. Necha yosh deding? Mana ona qizim, sen istagan joy, shirinliklar do'koni. Qanaqasidan olamiz? Mevaligidanmi yo shokoladligidanmi? Mevaligidan ham, shokoladligidan ham. Voy ona qizim, ikkalasidan ham olamizmi? Xo'p, xo'p, xo'p. Qara, lekin turlari ko'p ekan u. Tanlab ko'rmaymizmi? Chekilasizmi? Qara orasizmi? Lafi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Rahmat, sizmisizlar? Tanlash boringmi? Men bu shokoladlisini oyisiga olamiz. Mana bu mevaligini opasiga olamiz. Bo'ldi. Qora bering, iltimos. Mana shu shokoladni. Ha, o'sha. O'shani tanlaganmiding? To'g'rimi? Ha, o'shalar. Ikkita qizingiz bormi? Ha, Allohga shukr, qizlarim uchta. Bu ikkinchisi, kichigi hali chaqaloq. Bular meni jannat farishtalarimda, jannat rayhonlarim. Ko'stemasam, biz ham uchta qizmiz. Shunaqami? Juda ham chiroyli qiz ekan. Ha, Allohga shukr, o'zimga o'xshaganda. Qizlarimni rosa yaxshi ko'raman. Ko'stemasam. Rahmat. To'rt egiz kelsa, bizni do'konga albatta kelib turing, xo'p? Ha. O'zim sizga shirin tortlab beraman. Mana shuni olib qoling. Xo'p. Oying bilan opang rosa xursand bo'ladigan bo'ldi-ya. Mana rahmat. Rahmat. Yana kelib turinglar. Xo'p bo'ladi. Ketdi ona qizim. Charchamanglar. Xo'p. Yig'ishtirlaring ey mamini. Yig'ishtir. Yoy tashlagansanlar ham yoqqa. O'lib qolasanlar, tashqarida o'ynasalaring. Yig'ishtir dedim men senga. Yurib bo'lmay qoldi uyda. Qazo olaman dedi cho. Bo'lti tez-tez yo'qot buni ko'zimda. O'ynasin tashqarida o'lib qoladimi? Ya olman bilani. Ol ko'tarman bilani. Bo'lti tez. Ko'rinmalaring ko'zimga iltimos. Dadasi tinchlikmi? Tinchlik emas. Yo'qot qizlaringni. Ko'zimga ko'rinmasin.
Buraya bile bu oğlan tuğma gelsin. Ana kıl, sinirlerini alıp içkar koyup kır. Bula kol tezir. Oğaylan, orası da boşan kotoramı koyayım mı? Boşan da itken ben sana. Yok, kız tutsayın, kayıt kemedim. Yok sen biz sen, biz. Kele orası. Dadası ona kadar beyim. Ahir kızınıyam, oğulayam Allah bir göçüyü. Sen, ne mi? Sen sabır kılayım. Sen bana şükür kılışı bulgu tutsam mı? Ne mi indir? Sen, bana kadar sen kıyı şükür. Kız tutkan, şun diyeyim, bana oğul gerek. Hazır. Gelin. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Öyle koyayım mısın? Ha? İki gün ya. Ha? Mehmon bilan kelaman nima gandingiz? Mayqara, bu mehmon emas. Mezbon. Bugundan boshlab biz bilan yashaydi. Tushunarlimi? Ha. Tanishib qo'ying, Hafizaxon. Bu menga 3ta qiz tug'ib boy qilgan opangiz bo'ladilar. Yaxshimiz opajon. Yaxshi o'tiribsizmi? Endi opa singil bo'lib yashaymiz. Mayqara, nima turibsiz? Qani ichkariga kiring, uyni ko'rsating, u qizlarim bilan tanishtiring. Xudo xolasi o'sha gap. Bitta gapiraman. O'g'il tug'ib bersiz, o'sha gap. Bundan ham zo'rini qurib beraman. Xudo xolasi. Yoki olib beraman. Qani, yuring. Dadasi, hech bo'lmasa shu gaplar meni oldimda gapirmasangiz bo'lardi. Nima? Nima? Kim oldida gapiring? Bu ham oilamizning a'zosi endi. Bo'ldi, bemalol. Mayqara, chidasang shu. Chidamasang, ana, katta ko'cha, ketishing mumkin. Bo'ldi, qiziq. Bolalaring ham olib ket o'zing bilan birga. Meni o'ylamasangiz ham, qizlaringizni o'ylang. Ertangdan qizlaringiz turmushga chiqadi. Odamlar oldi nima degan odam bo'lamiz. Odamlaring nimadirdi? Odamlaring boru, besh ketadi, chapaychaladi. Bravo deydi. Bravo, eblabdi deydi. Omad, deydi, omad deydi. Nima ishi bor men bilan? Hammasini o'zining dardi o'ziga yetadi. Asabni buzma. Bo'ldi, asabni buzma. Bo'ldi. Mayqara. Mayqara, menga qara dedim. Chidasang shu. Bo'lsa bor yo'qol. Keling. Qani, yuring. Uy ko'rsataman, yuring. Yuring, opa. To'g'riga kiring. Qayerga yuring? To'g'riga. Mana mana bu mehmonxonamiz bo'ladi. Narvoqda biz polvon bo'lam o'zimmi? O'zimmi polvon bo'lam. Soch otasiniki o'xshagan jingalak bo'lam. Otasiniki ham bir paytda jingalak edi, a? Ada degin? Men qara nima buning gapirmayapti? Shifokorga ko'rsatish kerak emasmi buni? Dadasi, nima deganingiz bu? Namcha shoshasiz. Gapiradi hali, bolajonim. Endi ikkiga kirdim, de. Dadajon, shoshmang. Hali qulom yeyman de. Oh, polvon bo'lam mana, polvon bo'ladi, kuchli bo'ladi. Xudo xolasa. Kechki ovqatga nima qilishar ekan, a? Bir xabar olaychim, a? Xo'p. O'tirib turinglar. To'ychog'im mana, to'ychog'im. Umr to'ychog'im. Opa. Ha? Kechki ovqatga nima qilmoqchisiz? Ha, keling. Ha, tinchlikmi? Nima harakat? Nimadirdan bexabar qoldim shekilli, opa. Ha, Anvar akam aytmadilarmi? Yo'q, nimani aytishlari kerak? Kecha mashhura uchrashuvga chiqqandi. Chunki yoshlar bir-biriga ma'qul kelibdi shekilli. Kuyov tomon shoshiltiribdi. Shunga keyingi haftaga Xudo xolasa fotihalikka o'tkazamiz deyishibdi. Xudo xolasa endi bu yog'i to'y yugur-yugurlar boshlanadi.
Opa canım, şunca işle bu botipte bir ağız aytmapsız ha? Ya begonim amma, ha? Her kalay maşhurage begonim asman, düşmanam asman. Unga yomonlik ko'rmasdim. Ne ona kadıysa Xavizaxon, ha etyapman ko, toy tashvishlari bilan hayolimdan ko'tarilibdi sizga yetish. O'zi bugun yetaman deb turdim sizga. Maslahatlashmoqchi edim siz bilan. Hamma narsa bo'lgandan keyin. Yolg'on gapirib nima qilasiz opa? O'zi bilaman kelganimdan beri meni yoqtirmaysiz. O'g'il tug'ib berganimdan beri meni ko'ra olmaysiz ham. Opa, menga nima? Qizingizni uzatasizmi, berasizmi, nima qilasiz bu siz ishingiz? Bilganingizni qiling. Men sizga tushunmadim. Nima meni ustimdan kulyapsizmi siz? Ha? Bu nima qilganingiz? Tinchlikmi? Nima gap? Nima gap deyapsizmi? Menga asalim, jonim, birinchi senga uyo beraman, keyin o'g'limizga sunnat to'y qilamiz dedingiz. To'g'rimi? Lekin mashhurani to'yini boshlab yuboribsiz. Ha, endi bu yetib qolgan uzatish kerak uni ham nima endi? Uzatish kerak, to'y qilish kerak, to'g'rimi? Ha, unda menga uy qachon olib berasiz, ha? Uyni qachon olib berasiz? Qachongacha men buni qo'shqo'lga qarab yashayman? Men qara, jonim, bo'ldi, asabiylashmagin. Hech qachon, ha? Hech qachon olib bermaysiz. Men qara, bo'ldi, o'zingni bos. Men qara, seni bu uyda haqqing bor. Asabim, haqqing bor. Chunki menga o'g'il tug'ib berdingmi-san? O'g'il tug'ib berding. Bo'ldi. Boshqa gapni esdan chiqar, bo'ldi. Men ham shuni aytaman-da, o'g'il tuqqan men, lekin ana birovlar uchta tug'ib olib, uchta qizni tug'ib olib, uyni egallab olishgan. Men tushunmayman. Ertaga uchala qizi ham bo'y yetib turibdi. To'g'rimi? Uzat boradi. O'zi bitta o'zi qoladi. Menga o'xshab o'g'il tug'ib qo'yib, ertaga kelin olmasa, navarali bo'lmasa, shunday hayotda uyda nima qiladi? Undan ko'ra dadasi, iltimos sizdan, bu uydan chiqib ketishsin. Yaxshisi arzora uy olib bering. O'sha yerda yashashsin. Nima dediz? Yomon fikr emas. Bo'pti, ikki xonali uy olib beraman, chiqib ketishadi. O'zlari yashashadi, tirichiligini o'zi qiladi. O'zi mana ham qo'limga qaramaydi, biron-bir ish bish bo'lsa kiradi-da, ishlab o'zi kunini ko'radi, bo'ldimi? Bo'ldi jonim, bo'ldi. Bo'ldi. Men ham charchab ketdim dadasi. Har kun anoningizni qoshqovog'iga qaravurishdan nima ish qilsam burnini tiqib turadi. Har bir ishimga xo'jayilik qiladi. Charchab ketdim. Menga ham oson tutmang. Bo'ldi, bo'ldi. Mashhurani uzatishingiz bilan, to'y qilishingiz bilan bu uydan chiqib ketishadi. Xo'pmi? Undan keyin dadasi, o'g'il bola ko'p qizlarning ichida o'ssa, tarbiyasi buzilar ekan. Yo'q. Yo'q. Dadasi. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Sen uni o'ylama, bo'ldi, Asalim, sen o'ylama. May qara. May qara. Sen yaxshi unga uka olib kelish o'yla. Avval siz gapingiz ustidan chiqing. Voy. Ha, polvonim. Xonajonim, biz sabab boshingizga qanday kunlar tushmadi? Sabr qilib bir yengdingiz. Buvimni arzimagan bahonalari, dadamni ayovsiz kaltaklari ostida qolganlaringizni unutmayman. Qiz bo'lib dadamni yo'llarini to'sa olmadik. Bugungi to'r juda ham chiroyli chiqdi. Vaqti ham shunaqa chiroyli. Oyjon, sizga o'shanda Xafiza opa va dadamning suhbatini aytmagan edim. To'yimga 2 kun qolganida dadamni sizni ayovsiz urushlariga ham Xafiza opani bizni uyini bo'shatib qo'yishimizni so'raganlari sabab bo'lgan edi.
to'yimda ko'kargan ko'zingizni ko'rsatishni xohlamay, ko'rsatishga ham chiqolmaganingiz haligacha alam qiladi. Rahmat. Choy ichkimam kelmay qoldi. Sal tez-tez harakat qilsang bo'lmaydimi imillamasdan? Ha? Oyim kutib qoldilar-ku choyni. Bilasiz ahvolmi? O'ng oyog'imni zo'rg'a bosyapman. Emga gapirishni hojati yo'q. Bildingmi? Javobi tayyormi? Dar. Gap topib ber. Kelin bo'lib kelganiga necha yil bo'ldi mana. Tayinli bir ish qilganini ko'rganim yo'q. Iplab do bola ham tug'ib bermayapti. Oyijon. Ataylab qilganim yo'q-ku. Homilalarim chiqib qolgan bo'lsa, men demo sahib oyi. Shunaqa bo'lsin demaganman-ku oyi. Mana oyi, bunisi yaxshi rivojlanyapti-ku. Xudo xohlasa biz ham farzandimiz bo'lib qolar. Ana, eshitdingmi? Burnilari osmonda bu kishimmi? Darro yuzingga sapchiydi. Bitta gapinga xo'p deb qo'ya qolmaydi. O'zi qayoqdan ham o'sha anu xolayni qo'shnisiga ishonib qo'shnisini kelin qilgan ekanman. Undan ko'ra o'qimishli qiz topsam bo'lmasmidi? A? Ishlab, bunday ro'zg'or kami ko'stiga qarashardi. Peshanam qursin. Bo'ldi oyi, bo'ldi qiling. O'tgan narsalarni o'ylab yuragingiz siqqaningizga. Ey o'g'lim, men o'zim nima seni o'ylayman. Meni borligimda shu ahvol bo'lsa, keyin nima bo'ladi, a? Nima bo'ladi keyin? Bu uyda na qaynonani hurmati bor, na seni hurmating bor. Na meni ham. Voy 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 voy. Ana. Ko'ryapsanmi buni betga chaparligini? Hurmat talab oyimcha. Tili chiqib qoptimi buni? Sen o'tiraver, silab sipib, a? Aytgan gaplarga xulosa olib. Menga qarang. Kelin poshsha. Bu uyda meni gapim gap, deganim degan bo'ladi. Tushunarlimi? Xo'p, oyijon, uzr. Agar shu choyni ozgina kech damlaganim uchun jahlingiz chiqqan bo'lsa, kechiring, oyi. Bo'ldi qilasanmi, yo'qmi? Namchi gap qaytarding, oyim. Ha? Sal tiling tegib yursang bo'lmaydimi? Dilmurod aka, axir nima qildim? Bo'ldi dedim senga. Bo'ldi, gapirma. Adabingni berib kaltaklardim-u. Bolani o'ylaymanda. Bor ko'zimga ko'rinmagan, birpas iltimosan. Tezlash. Har kuni shu ahvol. Choy zahar bo'ladi qoladi. Xudoyim. Bo'p toyim men ham ketdim ishga. Alo. Alo. Oyijon. Ha, menmi oyi? Ne yig'layapsanmi? Nima bo'ldi, bola? Qiynalib ketdim, oyijon.
urush janjallaridan to'yib ketdim. Yo'q, oyijon, yashagim kelmayapti. Ketaman. Voy, esingni yedingmi, bolam, bu nima deganing? Qayerga ketasan? Ahal homilador bo'lsang. Bo'ldi, bolam, ozgina sabr qilgin, chidagin. Hali xudo xolisa farzandli bo'lsang, hammasi o'tib ketadi. Qarab turgin, farzandli bo'lganingdan keyin qaynonang ham, ering ham o'zgaradi. Bolam, hozir bu yerga uyga kelganing bilan ahvoli bilasan-ku o'zing. Bo'ldi, bolam, bo'ldi, yig'lamagin endi. Meni ham yuragimni siqmagin. Xo'p, oyi. Shu bolam ham qaynonasi hech tinchlik bermadi, bermadi de. Uf. Sağ versin, Xudo. Oyjon, suyunchi bering. O'g'illi bo'ldim. Umr bilan bergan bo'lsin, tabriklayman bolam. Rahmat, rahmat. Ilohim, sog'-salomat bo'lsin. Xudoga shukr. Yigit bo'lsin, voy, xursand bo'ldim. Xudoni sovg'asida bu ham. Ha, oyimga yetkizing. Voy, albatta yeting. Voy, Xudoga shukr. Voy, bolajonim. Eson. Oyjon, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Suyunchini kattasini tayyorlab bering. O'g'illi bo'ldim, oyi. Suyunchi aylasiz. Rahmat. Rahmat, oyjon. Aytganingiz kelsin. Chaqaloq yaxshi. Ha, hozir yaxshi doktorlar bilan gaplashdim. Xullas, xavotirga umuman o'rin yo'q. Bola ham, onasi ham sog'-sog'. Qaynonang yoningda emas. Ha, yonimdalar. Hozir gaplashasizmi? A, bizim kursini aytgancha tabriklashingiz kerak-ku hozir mana. Bering, bering. Assalomu alaykum, Qudajon. Yaxshimisiz? Sog'liklaringiz yaxshimi? Voy, navralar morob bo'lsin. Ilohim umri bilan bergan bo'lsin, ha? Katta yigit bo'lsin. Rahmat, rahmat, rahmat. Ha, Qudajon, buni shukronasiga endi beshik to'yini juda ham chiroyli o'tkazmasak bo'lmaydi. Axir shuncha yil kutilgan nevara ya. Xo'sh, Qudajon, qanday reja qilyapsiz? 3 yildan beri ancha-muncha yig'inib qo'ygan tursiz, ha? Ha, tayyorgarligim katta opajon, Xudo xolisa chiroyli qilib, ko'ngildagidek qilib o'tkazamiz. Voy, endi shuncha yil kutilgan nevara bo'lsa, bu yoqdan ko'nglingiz xotirjam bo'lsin opajonim. Xudo xolisa hammasi chiroyli bo'ladi, chiroyli o'tadi. Ha, xo'p bo'ladi. Mayli, mayli, yaxshi o'tiringlar, xo'p, ertagacha. Mana kayfiyatingizga ko'tarildi. Rosa xursand qidaman. Ha. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, ilohim baxtingizga. Endi bu yog'iga farzandlar ko'payaversin. Nasib qilsa. Ilohim. Dilmurodjon, qizimga biror nima kerak emasmi-ki? Doktorlar bilan gaplashdim. Hammasi yaxshi, hozircha hech narsa kerak emas. Xolisiz kechan bo'lib qoldi. Siz uyga bora qoling. Men o'zim qarab turaman. Ertaga ertalab atalani pishirib kelaverasiz. Qalay? Shunaqa qilsammikina? Zo'r bo'ladi. Dam oling, mazza qilib. Siz ham charchadingiz. Mayli, mayli. Atala sizlardan aylansin bo'lmasa. Sog' bo'ling. Mayli, charchamanga bo'lmasa. Dadamga salom eting. Xo'p, mayli. Albatta o'ting, xo'pmi? Albatta. Dadangizdan ham suyunchi olsangiz xursand bo'ladi. Xo'p bo'ladi. Xo'p, bolam. Yaxshi aytib olgan, ehtiyot bo'l. Xo'p, xo'p. Jonim bolam.
sen tug'ilganingda buying qanchalar xursand bo'lganini bilmaysan-da. Bor budini olib kelganda. Lekin nimjon bo'lganingga, ko'p kasal bo'lganingga hammamizni xavotirga solganding. O'zim o'g'lim. Oyjon. Ha, qayoqqa otlandinglar, kelin poshsha? Doktorga borib keli. Doktorga? Yana mazasi bo'lmayapti. Namuncha bu bolangiz injiq bo'lmasa, a? Kunda kasal, kunda kasal, a? Oyjon, men bilmasam, yana harorati oshibdi. O'zi bir tuzuroq doktorga ham ko'rsatmadik-ku. Ha, siz ham sal bunday bolaga yaxshi e'tibor bilan qarasangiz, qaytalanmaydi-da. Qarang bolani. Shunaqa ham parvarish qiladimi? Darro ukolga yopishasiz, darro doriga yopishasiz. Ha, bunday tabiiy usullar bilan ham davolash kerak bolani. Ha, deb ukolga yopishavermasdan. Tushundingiz gapimni? Xo'p, oyijon. Oxirgi marta ruxsat bering. Oyim bilan boraman, oyi. Oyim bilan? Aha. Ha. Oyingiz bilan bo'lsa mayli. Lekin bolani bir o'zingiz olib bormang. Bola qiynaladi, xo'pmi? Keyin menga qarang. Dori darmonlarini ham olib, hamma ishingizni oyingiz bilan birga hal qilib qaytinglar, xo'pmi? Xo'p, oyi, xo'p. Ana o'g'limga ham ha deb xarxasha qilavermang. Erkak kishi ko'chani odami. Har doim sizni orqangizdan yugurgani yugurgan. Hali bola kasal, hali dori. Bu tuqqunichi ham o'zi qancha pul ketdi sizga? Bo'pti, boringlar. Yaxshi borib keling. Rahmat, oyi. Bitta bolani ham eplab katta qila olmaydi. Oyi! Ha! Mashhura qani, mashhura? Ha, ha, hozir chaqiring tez. Oy, namuncha baqirasan, namuncha shoshasan, yuragimni o'ynatib. Yaxshimisan, keldingmi? Xotining yo'q uyda. Nimaga yo'q? Qayerga ketdi? Ana o'g'ling istimalo istimasi tushmaganidan doktorga olib ketdi o'zicha. Bola yaxshimi o'zi? Bola degan shamollaydi, kasal bo'ladi, tuzaladi. Mana shu xotiningga-da hech tushunmayman, o'g'lim. Oyi, mayli, bo'pti, qo'yavering. Menga qara, o'zi nimaga shoshib kelding? Nimaga? Hujjatlarga keldim, mana u chet elga ketishim aniq bo'ldi. Voy, aniq bo'ldimi? Ha. Ketaman, tezroq bo'ling, topishib yuboring hujjatlarimni. Xotiningni ham birga olib ketasanmi? Bilmayman, oyi, bilmayman hozir. Keliniz unamayapti. Ana u bolasini ko'zi qiymayapti. Nima qiling? Nima qiling? Bekorlarning beshtasini aytibdi. Bildingmi? Olib ketasan birga o'zing bilan. Xo'p. Ikkalinglar ishlasanglar ko'proq yig'iladi pul. Tezroq qaytib kelasan. Men nima u tekin tomoqda birta boqib o'tiramanmi? Xo'p, oyi, nima? Olib ket, nima qilib bo'lsa ham. Nima bo'lsa bo'ladi, yuring, hujjatlarimni topishib oling, siz bilsangiz kerak. Yuring, yuring. Voy, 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 yuragim shoshirib borasan. Qanday qilib ularni topa olmayapsiz? Sizga katta-katta va'dalar berib, o'zdonsi yo'q bo'lib qolishdimi? Bilmayman, bilmayman. Qayerdan bilay? Bilganim shu, ularning ishi noqonuniy ekan. Bu narsani bilganimda sen olib kelarmidim bu yerga? Ish qilib, hammasi yaxshi bo'lsin-da. Yana ularni yomon ishlariga aralashib qolib, sarson-sargardon bo'lib yurmasak bo'ldi. Shuncha sizga kelmaylik degandim. Endi nima qilamiz? Mashhura, bo'ldi, sen ham yaraga tuz sepavermagin. Nima bo'lsa peshonadan ko'ramiz. Agar peshonamizga shu yerda rizqimiz terish yozilgan bo'lsa, mana shu yerda qolib ishlaymiz. Hammasi yaxshi bo'ladi. Tushunarlimi? Bechora, go'dakkina bolamni tashlab kelganim uchun shunaqa bo'ldi. Unga aynan mehrim kerak payt tashlab kelganim eslasam. Bu nima deganing? Nima, oyim yaxshi qaramanglar demoqchimisan bu gapning bilan? Kerak bo'lsa oyim sandan ham yaxshi qaraydi. Ko'ning to'q qilaverma. Thank you.
azgina ishlarim qoldi. Yo. O'zim yetib olaman. Xo'p, faqat sizlar sening bilan kechki ovqatga tayyorlanib turinglar, xo'p? Bo'ldi, Asalim. Xo'p, bolam, xo'p. Kasal-kasalmas, kasal boqqan kasal ekan. Ha, kecha bir mahal ana sudurgi deydimi, bir narsasi tutib qolib, birdan o'zini tashlab yorsa, voy og'zidan ko'piga kelsa, esxonam chiqib ketdi ya. Voy shunaqa qo'rqdim, shunaqa qo'rqdim. Ota-onasi tezroq o'zi kelib qarasin, juda charchadim. Ha, juda kasal bolanim, qarasham juda qiyin. Oyi, gapir. Kim haqida gapiryapsiz? Voy ha, men o'zim qo'ng'iroq qilib olaman, ha? Mayli, xo'p. Mani o'g'lim haqida gapirdingizmi hozir? Voy. Qayerdan paydo qoldingiz? Osmondan tushdingizmi? Na alek bor, na salom bor. Iye. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Ha? Xush kelibsiz. Keling. Ha? Sizni kasalmand o'g'lingiz haqida gapirayotgandim. Kecha naq yuragimni yordi. Kun ora kasal, kun ora kasal. Namuncha o'zi palagaylar shunaqa toza emasmi, nima balo? A o'g'lim qani o'g'lim? Bir o'zingiz keldingizmi? Ular qoldilar. Ana surpriz degani shu bo'lsa kerak-da, ha? Oyi, men homiladorman. Shuning uchun qaytib keldim o'zim. Nima? Homiladorman? Ha. Ja surprizlar ko'payib ketibdi-yu. Juda yaxshi bo'libdi-da. Toba. Ha, xotin degan erdi yonida bo'lmaydimi? Erdi qo'llab-quvvatlab, shu yerda pul topib ishlab kelsangiz bo'lardi-ku. Bu sizni topgan bahonangiz, bildingizmi? Har doim bahona topasiz. Menga qarang. Endi nima qilasiz? Meni qiziqtirmaydi. Kimikiga borib yashaysiz? Oyizikiga borasizmi? Qarindoshingizikiga borasizmi? Ana bolangizni ham olib ketib davolating, ha? Juda charchadim men. Ha. Keting, narsalaringizni olingda boring, keting, davolating bolangizni. Shunaqa ham landovur bo'ladimi odam? Tavba qildim. Boring bo'la qoling, ne qarab turibsiz? Bolam, endi hadib siqilavermagin. Mana xudo xolasa, ikkinchi bolangga ham homiladorsan. Esonomon bag'ringga bosib olgan. Ering ham qaytsin uyodan. Hammasi xudo xolasa o'z o'rniga tushib ketadi, bolam. Sen faqat nima qilishing kerak? Sabr qilishing kerak. Xudoim ham sabr qilganlarni sevadi, bolam. Oyijon, siz sabr qilib nimaga erishdingiz? Dadam sizni haligacha xo'rlasa. Ana bu xotini esa oyoq uchida ko'rsatadi. Shumi sabr oyi? Shunaqa sabr qilishim kerakmi? Dadam sizdan xabar ham olmaydi-yu oyi. Ermi er? Aql o'rgatmoqchi emasmi oyi? Lekin o'sha payt qadringizni bilib chiqib ketganingizda hozirgacha qiynalib o'tirmasdingiz oyi. O'zingizni sevimli ishingiz kasbingiz bo'larmidi balki? Bolam, gapingda jon bor. Sizlarni qanday boqaman? Kunim qanday o'tadi? Bizga kim qaraydi deb o'ylagandirman deb bolam. Shuning uchun ham hammasiga ko'nikib yashaganman. Dadangdan xafa emasman. Ta
taqdirimda shu kunlar ham bor ekanda qizim. Nima qilamiz endi? Shu uchun ham sen ham sabrli bo'lgin deyman bolam. Hammasi yaxshi bo'lib, bizga tushib ketadi, xo'pmi? Hozir. Assalomu alaykum. Sen? Demir rost ekan-da. Nimalar deyapsiz? Kimsiz? Oilali. Bola chaqasi bor odamga turmushga chiqishga uyalmadingmi? Kimsiz siz? Gaplaringizni ham tushunmayapman. Ering qani? Kim ekan? Oyijon. Kim kepti? Tanimadim. Men. Nigoraxon, boring qizim, siz ishlaringizni qiling. Xo'p, xo'p bo'ladi o'jon. Erim nimaga kelmayapti? Nimaga qo'ng'iroq qilmayapti desam? Kelib, hali uylanishga ham ulguribdilar-da. Ha. Uylanadi-da. Uylanmay nima qilsin? Ha? Seni kutdimmi? Ha? Kutib oldingmi o'g'limni kelganda? Tinchgina uyingni tashlab ketding. Eringni xizmatini, qaynanangni xizmatini qilganing yo'q. O'zing tashlab ketgan. Yana bahona qilib tuhmat qilding. Bolamni kasal qilib berdilar endi. Meni ovoray sarson qilib. Yolg'on gapirmay. Yolg'on emas. Ne oyimga baqiryapsan? Tinchlikmi? O'zlari kim menga tuhmat qilyotgan? Bir o'zim qaytib kelganimda haydab soldilar uyda. Bir o'zing qaytib kelganing sababini bilasanmi? Ha? Yo, uni ham eslatingmi? Qiynalib turgan paytimda meni tashlab ketgan kim? Ketmagin deganimda. Axir homilam. O'zingiz ko'rdingizki ahvolimni. Men seni qaratardim doktorlarga. Aytdim o'shanga hammasi yaxshi bo'ladi deb. Sabrsizlik qilib ketvording qiynalib turgan joyda. O'shanda yaxshi ham qaytib kelgan ekanmi? Bolamiz haligacha kasal. Doktorma doktor olib yuribmi? Oyim qaratardilar. Nima bo'lgan taqdirda oyim o'zlari yaxshilab qarayirdilar bolaga. Menga qara o'g'lim. Buningga gapirganing bilan gap ta'sir ham qilmaydi. Ha. Bunga issiq ham yoqmaydi, sovuq ham yoqmaydi, yaxshi gap ham yoqmaydi. Betga choparligini qara. Bezrayib qarab turishini. Xo'p, oyijon, azoblashmang. Men hali erim keladi. Hayotimizga yana yorug'lik kirib keladi deb kutib o'tiribman. Siz esa bu yoqda. Ha, keldim mana. Men kelganimda bormiding? Uydamiding, yo'g'iding? To'g'rimi? Nima qilishim kerak? Oyim nima qilishlari kerak? Nega ketib qolasan meni ruxsatimsiz? Men seni haydadimmi uydan? Haydadimmi seni? Haydamadim, to'g'rimi? Qarorni o'zing qabul qilding, men emas. Xullas gapimni eshit. Sen hech narsadan xavotir olma. Meni hozir ishlarim ancha yaxshi. Seni ham, bolalarimni ham boqib olishga qurbim yetadi. Xo'pmi? Nima? Nima? Bolalar? Bolalarni ikki dunyoda ham ko'rsatmayman. Tushunmadim. Hoy. Menga qara. Bu bilan pachagalashib o'tirasanmi? Ko'rsatmasa ko'rsatmasin. Menga qara. Eringni aytgan taklifiga ko'nsang, ko'nding. Ko'nmasang, ana katta ko'cha. Bemalol ketishing mumkin. Ketaman. Qaroringni o'zing berding. Sen hech kim qaydagani yo'q bu yerda. Nima qilgan bo'lsang, o'zing qilding. Hali hammalarga xudo bor. Bilganini qilsin. Yaxshiyam o'shanda bu xonadondan chiqib ketganim. Ajrashib hayotimni yangitdan boshlaganim. Mana shukr, o'zim sevgan ishda ishlayapman. Farzandlarim sog'-salomat bag'rimda. Hamma-hammasi uchun yaratganga shukr qilaman. Ha, men onamdek yashamadim. O'zimni xo'rlatib qo'ymadim. Men farzandlarimni sog'lom muhitda katta qilishni tanladim. Va bundan hech qachon afsuslanmadim. Oyi, nima qiling? Hammasiga shu qaynigacha aytdim. Xuddi sizni hayotingiz takrorlayotgandek. Xo'p, xo'p. Hoz-hoz, oyi. Kassaga o'tirasiz. Inson hayoti oston-oston bo'lishiga baribir kimdir sababchi bo'ladi deya. Xuddi onamning hayoti takrorlangandek.
Voy, xavotirim ya, oyi. Hammasi yaxshi, ishxonam yaxshi bo'lsa, qiyin ish bo'lmasa. Dorilaringizni ichib oldingizmi? Ha. Bugun xudo xolasa ishdan vohli chiqib, bir ona bola ovqatlaninglar-a, oyi. Bolalarni ham olasizmi? A, siz bilan bir ona bola ovqatlanmoqchi edim-ku. Shu nevaralaringizni yaxshi ko'rasiz-da. Oyi, men sizga telefon qilib yuboraman. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Mashhurxon, yaxshimisiz? Men tanidingizmi? Ha, tanidim. Tinchlikmi, nima kerak edi sizga? Siz bilan gaplashib olsam degandim. Yuring, gaplashamiz. Xullas, shunaqa gaplar. Dadasi ahvollari og'ir. Mazalari yo'q. Doktorlar insult deyishdi. Bir tarafi ishlamayapti. Tildan qolgan. Bir nimalarni ayta olmaydilar, nimadir kerak bo'lsa, imo-ishoralar bilan gapiradilar. Shu uydan ketishlaringga men sababchiman. Men deb shu kuyga tushdinglar. To'g'risi, yosh bo'lgan ekanman-da, yoshlikda o'ylab-o'ylamay qilgan xatolarim mana endi jazosini ko'ryapman. Buni ustiga o'g'lim ham kuydiryapti. O'g'irlik qilib qo'ygan ekan. Qamalib qoldi. Onasidan kechirim so'ramoqchiman. Xatolar tushunib yetdi. Meni kechirsin. Meni kechirsinlar. Ayting. Yoshlikda o'ylamay ish qilgan ekanman. Xato qildim. Sizlar ketgan kundan beri har kuni jazoimni olaman. Lekin tushunib yetishimga kech bo'ldi. Iltimos, onangizga ayting, meni kechirsinlar. Mashhurxon. Iltimos. Onam allaqachon sizlarni kechirib bo'lganlar. Ko'yingiz xotirjam bo'lsa. Ayol ojizi bo'lsa ham ko'p narsalarga chidadi. Ammo xurlashsa, kamsitsa, tahqirlatsa, oxiri sabr kosasi to'lib portlaydi. Keyin uni hech kim hech nima to'xtata olmaydi. Bugungi novellamizni tomosha qilgan erkaklarga aytar so'zim: oilangizni, ayolingizni qadrlang. Men erkakman, menga mumkin demang. Zero hech narsa javobsiz qolmaydi.